yaşaştı kadrını. Şunurur ki de bala diye bir yaşaşını isterdim. Ege kasallarını kurup, endi közüm açıldı. Gelip şu kasallarına kuma yordam verip getirme. Ben derdim bitti şu. Kutadan bitti, sorardım uyurup kumasızlığım. Hiç kimi tıfarlatı kasallı maslığını sorardım. Tıfarlı cenelerini alıp, kimya terapiyelerini alıp, kırkal kendini görüp, uzunum canım kırmak. Sahabat peşi insanlar da yoldan sonra artık hazır. Yaxshilikka shoshilib yashash kerak. Zero, yaxshilik inson umriga umr, rizqiga rizq, hayotiga mazmun bag'ishlaydi. Yaxshilik insonning o'zini ham yuqori martabalarga ko'taradi. Saxovat xalqni jipslashtiruvchi va mehr oqibatni kuchaytiruvchi xislatdir. Xabaringiz bor kun o'z jamoasi Toshkent shahrida joylashgan gematologiya va qon quyish ilmiy tekshirish institutidagi ko'makka muhtoj insonlar holidan xabar olib kelmoqda. Bu safar ham oqqon kasalligiga chalingan bemorlarning shifokori va yaqin qarindoshlari bilan bog'landik. Birinchi bemorimiz Islombek Anvarov, Jizzax viloyati Zomin tumanidan kelgan. Islombek hozirda 2 yoshda bo'lib, 2-chi kurs davo muolajalarini davom ettiryapti. Onasi Dildora Yangiboyevani ta'kidlashicha, Islombekni davolatish uchun sotmagan narsasi qolmagan. Hozirda dori-darmonlarga juda qiynalib qolishgan. Davolanishni davom ettirish uchun oila yaxshilarining moddiy ko'magiga muhtoj. Ukol dori olyapmiz. Az bola ahvoli ancha yaxshi. Lekin shunda ham doktorlar jigarida ozgina shish bor deyishyapti. Ukol dori nimasida yaxshi bo'lib ketadi deyapti endi. Hozirgi kunda o'sha aptekada ham ozroq qarzimiz bor, pul mablag'idan nima qilyapmiz hozirgi kunda. Dadasi oddiy ishchi, o'zim uy bekasi. Hech qayerda ishlamaymiz. Boyagiday shu vaqtgacha anaqa qarindoshlardan, uydagilardan yordam oldik. Hozir kunda shu malham aptekasidan ancha qarz ana qildik, lekin rahmat o'sha qarz beryapti. Faqat kecha so'rab nima qildi, endi bersalaring yaxshi bo'lardi deb. Yaşaştı kadrını. Şunu rurak yine bola diye yaşatmanı isterdim. Üç gün kislorotta yattı. Hiç derse yiyen yok hoşandı. Kutadan bitti. Sorardım ölüp koymazsın dedim. Sahovatli insonlar bo'lsa, qo'ldan kelgancha yordam berishini iltimos qilardik. Keyingi bemorimiz Ruxshona Rahmonqulova, Sirdaryo viloyati Xovos tumanidan kelgan. Ruxshona hozirda 3 yoshda. Gematologiyada 2-chi kurs davo muolajalarini qabul qilyapti. Otasi oddiy ishchi, onasi uy bekasi bo'lib, Ruxshonani davolatishni davom ettirishi va dori-darmonlarni sotib olishi uchun mablag' zarur. Onasi Guljahon To'rayeva va uning oilasi yaxshilar uchun doim duoda. Kelgan paytimizda ahvoli og'ir edi. 3 oy bo'limda yotib davolandik. Har hafta, har 5 kunda tromba apparati oldik. Tromba apparati ham juda qimmat, 1 million 900 ming so'm turadi. O'zimiz bor kuchimizni sarflab, hamma yordam qarindosh urug' o'zimiz hamma narsamiz sotib bor kuchimiz bilan davolatdik shu kungacha. Hozirgi kunda yana davolatishimiz uchun yaxshi insonlar ko'magiga muhtojmiz. Oilaviy sharoitim, xo'jayinim, qaynonam, bundan keyin chaqalog'im bor. 8 oylik chaqalog'im bor.
3 oyligida qaynonamga tashlab kelganman qishloqqa. Hozir kvartirada turib davolatyapmiz buni. Bitta narsa, hech bir ona farzand kasal bo'lmasin. Hech kim farzandini qiynalganini ko'rmasin. Hamma sog'-salomat bo'lsin. Og'ir narsa farzandini o'lim bilan olishib, hamma narsa o'tdi boshidan. Bu narsalar kuzatish ona uchun juda ham og'ir narsa. Saxovatli insonlar qo'ldan kelsa, qo'ldan kelguncha yordam bersin, Alloh rozi bo'lsin ulardan. Duo qilsin farzandim uchun yordam. Yordam bersin agar qo'llaridan kelsa, qo'lidan kelguncha. Navbatdagi bemorimiz Mohinur Murodbekova, Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumanidan kelgan. Mohinur 3 yoshda bo'lib, hozirgi kunda gematologiyada 3-chi kurs davo muolajalarini qabul qilyapti. Onasi Husniyo Sabirjonovaning ta'kidlashicha, turmush o'rtog'i oddiy ishchi, o'zi esa uy bekasi. Qarindoshlari va yaqinlari yordam berishgan. Ammo dori-darmonlar qimmatligi va davolanish uzoq vaqtni talab etishi sababli, hozirda moddiy yordamga muhtoj bo'lib qolishgan. Noyabr oyidan beri davolatdamiz. Bu kasallik suyaklarni og'ritib, bola holsiz holatda kelgan, o'ng taraf qo'l, oyoq gipsda, istima bilan ishtaha yo'q kelgan. Hozir noyabr oyidan beri davolatyapmiz. Oilaviy sharoitimiz hozir umuman bo'lib qoldi, qiynalib qoldik. Qarindosh urug'lardan hammadan qarz bo'ldi. Yo'q, o'zimizda nima vatanimiz yo'q, vatanimiz bo'lganda ham sotib shu qizimiz davolatar. Mahalla komitetida posbon bo'lib ishlardi. Hozir bolamiz kasal bo'lgandan beri, noyabrdan beri shu yerda kunlik ishga, mardikorchilikka chiqib ishlayapti. Farzandimni har qaragan bu jona qiynalish o'rniga o'zim jona qiynalsa yaxshi. Hech kim farzandi kasal bo'lmasligini so'rayapti. Hech qaysi ota-onani farzandi kasal bo'lmasin. Har necha yillarni olib ximiya terapiyalarni olgan qiynalganini ko'rib o'zim jonim qiynaladi. Kichkina begunoh bolaga bu kasallik qayerdan kelganini bilmayman. Butun O'zbekiston xalqi saxovat peshi insonlardan yordam so'rardik. Hozir 3-ta kurs litseniyalarini olib tugatdik, 4-chi kurs litseniyasiga keldik. Ahvolimiz juda og'ir, moddiy tarafdan qiynalib qoldik. Navbatdagi bemorimiz Samarqand viloyati Urgut tumanidan kelgan Shahrinabonu Haydarova. Shahrinabonu 14 yoshda bo'lib, hozirda 1-chi kurs davo muolajalarini olyapti. Kelajakda jurnalist bo'lishni orzu qilgan bu qizaloqqa oqqon tashxisi qo'yilgandan so'ng, uning ota-onasi juda og'ir ahvolga tushib qolgan. Onasi Nigina Karimova qizining bu dardga chalinganidan ko'z yoshlarini yashira olmadi. Qiyin ahvolga tushib qolganligi sababli saxovat pesha xalqimizdan yordam so'rashga majbur bo'lganligini aytib o'tdi. Doktorlarga bordik, onkologiyalarga analiz topshirdik. Onkologiya keyin bizlarni gematologiyaga jo'natishdi o'zimizda. Samarqand shahrida gematologiyaga jo'natishdi. Shahrdan keyin borsak, analizlari shu kasallik chiqarib berdi bizlarga. Nimada davolandik, 10 kun keyin berga olib kelishdi. Sharoitimiz endi og'irlashib qoldi endi. Bitta xo'jayinim ishlaydilar, hozir kishi ham ishlamay qoldilar. Men ishlamayman, uyda men bolalarim bilan 4 nafar farzandim bor. Dori darmonni o'zimiz olyapmiz, qarz qavola bo'lib ketdik. Sog'ib ketishini xohlayman. Yordam berishlarini xohlayman. Sharoitim og'ir, sharoitim bo'lmay qoldi. Qurbim yetmayapti bolam davolashga hozir. Qarz qavola bo'lib qoldi. Bor narsamni sotdim, chiqarib, hamma narsamni sotdim. Eshitmam qolmadi.
So'nggi bemorimiz Murodjon Xudoyqulov Samarqand viloyati, Samarqand shahridan kelgan. Murodjon hozirda 6 yoshda bo'lib, 2-chi kurs davo muolajalarini davom ettiryapti. Otasi oddiy ishchi, onasining ham sog'lig'i yaxshi emas. Hozirda buvisi qarab turibdi. Otasi ham farzandlarini, ham turmush o'rtog'ini davolatishga qiynalib qolgan. Otasi Abdumansur Rahmonovning ta'kidlashicha, oilasi yaxshilar yordamiga muhtoj bo'lib qolgan. Ular uchun doim duoda. Qaydam keyin Toshkentga naprayman, Toshkentga olib keldim. Men bir kursni bir amallab o'tkazdik. Xudoga ming qadrga shukr. Endi ikkinchi kursimiz mana boshlandi. Men shunga kamroq qiynalib nima qilib yuribmiz. Moskvaga ishlab kelaman. Men 4 oy, 5 oy ketaman ishlayman shu oilam, shu boshqa hech qayerga ishlamayman. Ishim bo'lsa ketib ishlayman, ish bo'lmasa shu yerda o'zimizda shu dehqonchilik qilib yuraman. Bugun shu shunaqa qilib yuribman. Bitta o'g'lim menga boshqa yo'q, bitta shu o'g'lim menga. Endi nima deyman, men Allohimdan so'rayman, boshqa hech kim emas. Allohdan so'rayman. Xudo bergan dard. Boshqa hech nima deya olmayman. Men endi qanday farzandsiz o'zimni tasavvur qila olmayman, turolmayman. Yarim soat. Bitta shuni o'y desa turolmayman. Sahifiy odamlarga endi iltimos qilayotganim, ko'mak yordam bersinlar. Iltimos qilib so'rardim shu balani tuzalib ketishiga. Bizdan qaytmasa Allohimdan qaytsin. Endi Xudoning yo'liga deb endi sahifiy odamlar yordam berib qo'ysa menga shu kerak. Shu balam tuzalib ketsa duo qilsalar, kimdir yordam beradi, kimdir duo ne qilsin iloyim. Shu duo ham joyiga menga. Shu duo ham ko'p narsa. Shuni yetarlik. Saxovatli va yaxshilikka tashna vatandoshlar. Ishonamizki, sizga havola qilayotgan ushbu xayriya aksiyamizga befarq bo'lmaysiz. Sizlar sababchi bo'lib, qanchadan qancha bemorlarimiz shifo topmoqda. Qilgan yaxshiliklaringiz ulkan ajr savoblar bilan mukofotlansin.